aka uka rassomlar no'mon va abdulla xolmirzayevlar badiiy akademiya raisiga gap qaytargani uchun uyushmadan haydaldi shuhrat bobojon lavhasi andijon shahrida yashab ijod qilib kelayotgan aka uka rassom no'monjon va abdullajon xolmirzayevlar o'n beshinchi dekabrda o'zbekiston badiiy ijodkorlar uyushmasi a'zoligidan chiqarildi ijodkorlar uyushmasi rahbari oddiy gapga chidamsizlik qilib bizni uyushmadan haydab o'ch oldi deb iddao qildi rassom abdullajon xolmirzayev rasmlar me ikki pulga olmayman dedim siz hizishni bilmaysiz ham dedim xohlagan yerdanmiz men shunday deb aytdimda siz rassom emassiz dedim o'zbekiston badiiy akademiya qoshidagi badiiy ijodkorlar uyushmasi raisi vazifasini bajaruvchi ibrohim valixo'jayevning ozodlikka aytishicha rassom abdullajon xolmirzayev badiiy akademiya raisi akmal nuriddinovga telefon orqali sen o'zing kimsan deb behurmatlik qilgani bois aka uka rassomlar badiiy ijodkorlar uyushmasi kollegiya yig'ilishi qarori bilan uyushmadan haydalgan badiiy ijodkorlar uyushmasi mutaxassisi oynisa po'latovaning ozodlikka aytishicha uyushma a'zolari nomonjon va abdullajon xolmirzayevlar respublika bo'ylab ko'rgazma tashkil qilish masalasida badiiy akademiya rahbari akmal nuriddinovga telefon qilishgan suhbat paytida rassomlar akademiya raisini behurmat qilgan boshliqlariga nisbatan anaqa odobsizlik ko'rsatishganda umuman etikaga to'g'ri kelmaydigan mm, ishlar qilishgan gapirishgan badiiy ijodkorlar uyushmasi rais vazifasini bajaruvchisi valixo'jayev uyushmaning andijon viloyat bo'lim boshlig'i dilshod yusupovga rasman murojaat qilib aka uka rassomlarning uyushma rahbariyatiga hurmatsizlik qilganini aslo kechirib bo'lmas holatdir deb yoz badiiy isodkorlar uyushmasi andijon viloyati bo'limi boshlig'i dilshod yusupov ozodlik bilan suhbatda vazir maqomidagi rahbarga tik gapirgan rassomlarni haydashi emas balki ogohlantirish tarafdori bo'lganini aytdi akmal nuriddinov badiiy akademiya raisi prezident tayinlagan vazir maqomidagi shaxs shunday ulug' odamga sen kimsan deyish to'g'ri kelmaydi bu ikkala rassomni ijodkor sifatida hurmat qilaman ularga chora ko'rish masalasida ilk so'z menga berildi ularni haydamasdan faqat ogohlantirish beraylik dedim ammo kollegiya hay'ati a'zolikdan chiqarishga qaror qildi rassomlarni uyushmadan haydash taklifini majlisda alohida qo'llab quvvatlagan uyushmaning xorazm viloyat bo'limi rahbari masharib madaminov ozodlik bilan suhbatda rahbarlar yuziga tik qaraydigan bunday rassomlarga oramizda o'rin yo'q dedi badiiy uyushma mutaxassisi oynisa po'latovaning ozodlikka aytishicha bu ikkala talantli rassomga uyushma butun respublika bo'ylab ko'rgazmalar tashkil qilish borasida keng miqyosli yordamlar bergan rassomlar no'monjon va abdullajon xolmirzayevlar ozodlik bilan suhbatda hech kimni haqorat qilmaganligini aytishdi abdullajon xolmirzayevning fikricha bu dahanaki jang haqidagi gaplar pashshadan fil yasash xolos men tol beshikdan boshlangan dunyo degan ko'rgazma bilan bog'liq texnik masala yechimi bo'yicha rahbariyatga telefon qildim menga sen kimsan o'zi rassom bo'lib nima ishni qoyillatding deb achchiq gapirdi men esa sen o'zing kimsan sen rassom bo'lib nimani qoyillatding dedim bu bir rassomning ikkinchi rassomga bergan ritorik savoli chunki rembrand bilan solishtirsak hech birimizning san'at sohasida qoyillatib qo'ygan joyimiz yo'q men qayerdan bilibman rassomlar akademiyasida akmalnur shaxsiga sig'inish borligini deydi suhbatdosh